Olib ko'rmaganman. Ikkita sher olganman xolos kirganimdan beri. Eng katta olgan sovg'ang shermi? Eng katta sher, ha. Hozir bilasanmi nima urdi menga katta dinozavr? Necha mingtalik? Men ko'rmaganman. 50 mingtaliklar bor u 280 mingga chiqib ketdi shot. Ko'rdingmi? Men olmaganman, Sardor. Joni sog' bo'lsin. Birinchi marta oldim umrimda shu sovg'a. Bilmayman u qanday sovg'a. Birinchi marta ko'ryapman onasini. Men hozir mana 15 mingtalik urdi-ku, uni ham birinchi marta olishim. O katta, o katta askar yugurib kelayotgan. Katta askar yugurib kelib solayotgan. Milliondan onasini. oshiq almazi bo'lsa ura oladi dedi. Milliondan oshiq zapravkasi emas, katta Hozir подарка lar. hozir aytuvdi, men Aqilov aka anaqa urar ekan deb aytsa, kelib urdi-da. Xudo degan odammizda, ey Xudo degan odammizda. Alloh degan odammizda, jonlari sog' bo'lsin. Do'stlar, hamma bittadan rozi. Bilmayman lekin juda katta anavi Gul ekan. beringlar. Gul beringlar Подарка ekan, juda bittadan. katta. Man TikTok olsam Sardor yig'lab yuborsam kerak. Hammasiga urib ber desang. Xo'p, hozir skrin deydi chiqib ketadi hamma. TikTok olmaganman men вообще. Gul beringlar. Hatto mana gul ham bermaydi, gul. O'sha kuni qozoqlarga qarshi o'ynagan paytim, qozoqlarga qarshi o'ynagan paytim 3 ta TikTok urdi Feruz akam. Man Joni sog' olmaganman bo'lsin. umuman TikTok. Boriga shukur, rahmat. Joni sog' bo'lsin. Akajonim. Boringizga shukur. Rasulov, Rasulov, assalomu alaykum. Xursand Bu bo'ldim yerdan lekin. topib oldingizmi meni Rasulov? Xursand bo'ldim Meni aka. topib oldingizmi bu yerda ham? Arabistonda reytingidamiz, Arabistonda yangi akkauntda Arabistonda reytingiga chiqdik bilan. Yangi akkauntda tog'alarimizga rahmat. Bor bo'lishsa rahmat. Reytingga chiqarib qo'ydi, Arabistonda reytingga chiqarib qo'ydi yangi akkaunt. Xursand bo'ldim man lekin. Настроение m yo'q, o'tiruvdim anaqa yig'laydigan qo'shiqlarni Aka 24 soat shaxtaman. E joni sog' bo'lsin, Rasulov. Подарка tashlab вообще настроение m xursand bo'lib ketdim. O'sha Rahmat. kuni aka, o'sha kuni hamma o'yladi meni qochib ketdi deb o'yladi. Men qochmayman hech kimdan aka. Lavz qildimmi, boshimga qilich kelsa ham qochmayman. Voy, aka rahmat. Voy akajon, rahmat. Voy qo'llarim qaltirab ketdi. Rahmat aka, души. Ko'rdingmi? Xursand bo'ldim akam. Umrida birinchi marta. Aka, души, rahmat. Olmagan ekan TikTok. Managa, managa. Birinchi Joni sog' marta olib turman, birinchi marta. Joni sog' bo'lsin.